Egasiga berishim kerak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz bilan gaplashuvmidim? Ha, man bilan yigitingizdan SMS kelgan, shuni o'qib berishim kerak ekan. O'tiring. Berishingiz kerak. Ha, o'tiring. Bering, o'zim o'qib. Ha, berib yuborolmayman. O'qib berib, video запись qilib, siz bilan haqiqatdan sizga o'qib berganligim haqida anaqa isbotlab berishim kerak, xullas. O'tiring, qani. Bo'ldi, xo'p. O'tiring. O, nanib ketdi. Muncha shirin qiz ekan bu qiz. Xo'p bo'ladi. Ey, nechligina qiz ekansiz, uncha baxtli ekan yigitingiz, ey. Bo'ldi. Bizga ham nasib qilsa. Xo'p. Shohruxjon. Yigitingizmi shu? Ha, o'sha. Больница da ekan ish qilib. Ha, shunaqa bo'lib qoldi. Bo'lib qoldi. Ha, mayli. Bo'lib turadi endi, erkakchilik endi bo'lib turadi. O'qiveraymi? Ye. Tayyormisiz? Qarang. Aha. Menga qara u. Ko'chada nima bu? Bormi sanga? Men uyimdagilarni jo'natuvdim uyingga. Uyingga borishsi yo'q ekansan. Zalga ketib qolibsan. Zalda bormi senga? Запрет qo'yuvdimi senga? Borma, qiz bola degan qiz boladek bo'lsin. Bunaqa ketadigan bo'lsa, to'y отмен qilib yuboraman, tushunyapsanmi? Men aytganim aytgan, deganim degan bo'lishi kerak. Tushundingmi? Debdilar. Shoh, ruh, jon, polvon, pahlavon yigitchangiz. Uzr, нежный qalbingizga ozgina nima deydi, sal дерзкий roq yozib yuboribdi. Shunaqa o'qib bering deb. Menga qara, voy чёрт. Man sanga nima dedim? Erkakmisan? Shunaqa bo'lsa kerak. San kim ko'ryapsan mani? Ko'chadagi to'lkanmanmi man sani? Man sanga boshida aytuvmidim, zalga chiqaman deb, boshida aytuvmidim. Nima dedim, nima ming'ir-sing'ir qilyapsan menga? Xat-patli. Aha, keyin Erkak kishining gapiga действие qilmaydimi? Qilsa kerak. Yoki yegan kaltaklaring kamlik qildimi? Kam bo'lsa kerak shu. San menga nima deding? Nima? San menga nima deding? Nima bo'ldi? Xo'p bo'ladi duvmiding? Dedim. Xo'p duvmiding? Degan bo'lsam kerak. Hammasi men aytganim bo'lishi kerakmidi? Menga qara. Yana bir marta menga mana shunaqa qichiq qiladigan yoki xat-pat bir balolar qiladigan bo'lsang, короче. Aha. Домой sanga, tushundingmi? Домой. Ha. Yaxshi. Yaxshi, yo'q, ya astag'firullah. Yo'q. Noto'g'ri. Man nima ayb, Yo'q, yo'q. yo'q, Yutqizib qo'yarsiz endi. Qilmang endi, iltimos. Bo'ldi, shu yerga kelibsiz, endi kelibsiz, endi yutqizib bera qoling. Yo'q. Yetkazib berasan, короче. Bo'ldi. Yetkazib beraman. Yutqizib berasanmi? Yo'q? Bo'ldi, yetkazib beraman. Yetkazib berasanmi? Ha, ha. Bo'ldi. Bo'ldi. Bo'larkan. Bo'ldi. Sog'lik? Ha? Bo'ldi gap yo'q. Bo'ldi. Mayli, xo'p, rahmat. No, Yaxshi, siznikida? yetib Ha, voy, uzr, bo'ldi, rahmat. Charchamang, rahmat. Ha, astag'firullah, la havla va la quvvata illa billah. Xuddi shundoq yetkazing, xo'p? Ha, yetkazib.